Sehrli va ajoyib mo'jizakor oltin plastikani faqat bizdan topishingiz mumkin. Assalomu alaykum azizlar. Bemorimizda 14 kun avval ikkala quloqlarida shalpan quloqliklari bor edi. Biz esa haqiqiy quloq relyefi, anatomik relyeflarni shakllantirib, shalpan quloqliklarni bartaraf etganmiz va juda ham super mo'jizakor natijaga erishganmiz. Hozir sizlar bilan natijani bo'lishaman azizlar. Xo'p, mana azizlar, ko'rishlaringiz mumkin. Bemorimizda oldin ikkala quloqlarda shalpan quloqliklari bor edi. Yonbosh holatdan ko'ringanda avval faqatgina mana bu zavitok qismi ko'rinardi. Protez zavitoklar yaxshi formatsiya bo'lmagan edi. Hozir mana ko'rishlaringiz mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Haqiqiy quloq anatomiya, hech qanday sinmagan, buklanmagan, juda ham vachetni mo'jizakor chiqqan. Xo'p, protez zavitoklar mana ko'rishlaringiz mumkin. Lateral oyoqcha hamda medial oyoqcha ajoyib bo'lib turibdi. Xo'p, mana yonbosh holatdan ko'rganimizda ham bemorimizni umuman shalpan quloqliklar bezovta qilmaydi. Xudo xolasa, yanada so'nggi natijalar bilan bo'lishamiz. Bizni kuzatinglar va ushbu videoni shalpan quloq tanishlariga sekingina yuborib qo'yinglar.